har qanday mamlakatning ertangi kuni ertangi qiyofasi bugun unib o'sib rivojlanib kelayotgan yoshlarga bog'liq yoshlar qanchalik ilmli ma'rifatli keng dunyoqarash teran fikrlashga ega bo'lsa mamlakat ham shunchalik boy va qudratli bo'ladi ayniqsa so'nggi yillarda yoshlarga oid amalga oshirilgan ulkan islohotlar ijobiy o'zgarishlar ilgari surilgan katta tashabbuslar mamlakatimizda yoshlarga oid davlat siyosatini yangi bosqichga ko'tarilishiga sabab bo'ldi va bunga javoban yoshlarimiz ham jahon arenalarida turli sohalarda o'z mutaxassisliklaridan kelib chiqqan holda katta yutuqlarga ulkan muvaffaqiyatlarga erishib kelmoqda mana shu amalga oshirilgan islohotlar ilgari surilgan tashabbuslar yangilanayotgan konstitutsiyamizda ham belgilab qo'yilmoqda bu ham bizning baxtimiz qolaversa ilgari o'zimga juda ko'p bora bitta savolni berardim nima uchun mamlakatimizda advokatura sohasi yaxshi rivojlanmagan nima uchun xalqimiz o'zbekistonlik mashhur advokatlarni tanishmaydi bilishmaydi va mana shu savollarga javob topish maqsadida bugun o'zim toshkent davlat yuridik universitetida advokatlik faoliyati yo'nalishida magistratura bosqichida tahsil olyapman bugun qaysidir ma'noda o'qish davomida advokatning o'ziga xos qiyinchiliklari mashaqqatlari ularni faoliyatida yuzaga keladigan turli sinovlarni anglayapman o'zim his qilyapman vaholanki amaldagi konstitutsiyamizda advokatlik faoliyatiga yoki advokat bilan bog'liq alohida bir modda mavjud emas edi lekin yangilanayotgan konstitutsiyamizga aynan alohida yigirma to'rtinchi bob sifatida advokatura bobini kiritilishi va unga ikki modda bir yuz qirq birinchi va bir yuz qirq ikkinchi moddalarini kiritgan holda u yerda advokatlik va advokat faoliyatini aniq mezonlarini ko'rsatib o'tilgani men kabi ko'plab aynan advokatlik sohasida tahsil olayotgan do'stlarimiz tengdoshlarimiz yoki bo'lmasam aynan shu sohada faoliyat yuritayotgan ko'plab akalarim opalarim uchun yangi yo'l ochilganidan dalolat beradi aynan mana shu yigirma to'rtinchi bob advokatura bobining bir yuz qirq ikkinchi moddasida advokatning sha'ni qadr qimmati uning kasbiy faoliyati davlat tomonidan muhofaza etilishi unga erkin shart sharoitlar yaratib berishi belgilanmoqda bu esa aynan menda advokatura yo'nalishida tahsil olayotganimda shukronalik hissini uyg'otishga sabab bo'lmoqda yangilanayotgan konstitutsiyamizda har bir shaxsning qadri qimmati har bir shaxsning huquq manfaatlari har bir shaxs uchun yaratilgan imkoniyatlar shart sharoitlarning aniq belgilanayotgani sababli ham biz yangilanayotgan konstitutsiyamizni bemalol xalq konstitutsiyasi va shu bilan birgalikda yoshlar konstitutsiyasi deb atashimiz mumkin nega deganda unda har bir shaxsning istaklari xohishlari o'z aksini topmoqda shu sababli men o'z kelajagimga befarq emasman va tengdoshlarimni ham mazkur yaqinlashib kelayotgan referendumda faol ishtirok etishga va o'z ovozlarini berishlariga chorlab qolaman